40 millimetrli нержавейка. U сварщик номер 1 larga, kimga kerak bo'lsa, mana shunaqa нержавейка bilan ishlaydigan insonlarga, aka, joyini topdim, yuragini topdim. Вот, qaranglar, 500 millimetr, 400 millimetrli hamma нержавейка dan trubalar, балашка lar, hammasi bor ekan. Shuni sizlarga bitta tanishtiraman, nimalar bor, nimalar yo'q. Kerak bo'lsa, shundoq заказ qilasizlar raqamga, доставка qilib ham chiqazib yuborishar ekan. Obyektlar kelsa, proyektlar kelsa, butun boshli list sotib olmasdan, mana shu joydan kelib qisqacha bo'laklarini yoki объем ga bo'lsa ham qilib berar ekanlar. Asosan nimalar bor? Ftoroplast va sut, yog'li mahsulot apparatlarga запчасть lar, прибор lar bor ekan, nasoslar bor ekan, silikonlar. Bundan tashqari, bizani soha uchun вот нержавейка, полный прут lar, alyuminlar ham bor ekan. Narxlari 75 000 so'mdan boshlanar ekan. Agar sizlarga shu yerdagi mahsulotlardan qaysi biridir kerak bo'lsa, вот Temur aka aloqadalar. Raqamlarni pastda qoldirib o'taman, aka. Bizani nomdan, Sens Texnolog nomidan telefon qilishsa, hatto hozirgi narxidan 5% o'tib berasizmi, aka? O'tib beramiz. Bu. Kelishaversa. Raqam nechi edi raqam? 237-magazin. 237-magazin ekan. To'g'ridan kelaverishda, shundoq to'g'rida 237 do'konda. Sizlar bilan doimgidek Sens Texnolog va uni ijodkori Sirojiddin Sevarov bo'ldi.